Bizda yangilik bor va nihoyat uzoq kutilgan kunlar yetib keldi. Nima uchun biz shu paytgacha bunaqa mahsulot reklamalaridan qochib keldik? Chunki bizda aniq maqsad bor edi. Haqiqiy foydalisini, ishonchlisini va albatta eng keraklisini topish va biz uni topdik. Sizda ham savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Nima uchun kasalliklar ko'p? Nima uchun kasalliklar og'ir o'tayapti va nima uchun oila a'zolarim bunchalik ko'p kasal bo'lyapti? Bilasizmi, ko'p kasalliklarni kelib chiqishiga eng muhim omillardan bittasi bu tanada vitamin yetishmasligi. Bunga esa bir qancha sabablar bor. Masalan, yeyotgan ovqatlarimizdagi kimyoviy moddalar, havo sifatining buzilishi va hokazo. Bu muammolarga yechim sifatida esa Zilk vitamin kompleks ichib yurishni tavsiya qilamiz. Ushbu vitamin kompleks 6 oylikdan boshlab barcha oila a'zolaringiz uchun, sizni va yaqinlaringizni sog'liqlaridagi muammolar haqida batafsil gaplashamiz. 55 kodi bilan 515 44 66 raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki pastdagi havola orqali biz bilan bog'laning. Zilk aqlli odamlar tanlovi.